Hurmatli tomoshabinlar, barchangizga assalomu alaykum. Siz Surosida kanal tomosha. Bugun o'zimiz Qashqadaryo Qamashi tumanida yangi ochilgan Iko metanimizni yonida yangi Ural Universal Stroy yangi ochilish marosimi bugun. Hammani taklif etamiz. Ichkarida nimalar bor desa, bir kun reklama qo'yaman. Hozirgi qisqa holatda aytganda, xullas qurilish materiali xohlagan turib topasiz. Arzon, bemalol kelasiz, Ural aka o'zlari o'tiradi. Shaxsan internetda ko'rdim Surosida kanal deysiz, kelasiz. Bemalol aloqa chiqarasiz. Omad hammaga. Bugun video mazza qilib ko'ring. Ochilish marosimi. Ishni boshladik. Biz ochildik degan shu aka. Salom opa. Yomon ish bilan boshlangan. Uning mana yerda-ku, topib olasan, bo'ladi. Nimapti u? Ratmar ekan. Kirikiri ham bor ekan buni ham. Lavasi ham bor ekan. Tashlamadi, tashlamadi. Yo'q, tashlamadi. O'zini qo'yib bo'lmaydi-da qo'llar. Saviz ham bor ekan. Yaxshimisiz, zo'rmisiz, yaxshi yuribsizmi? Sinmaganingiz Kasbkorlarga barakatlar bo'lsin. Allohu akbar. Aka, o'yin o'yin. Yana bittagina sutdan ikkita. Bular, bular. Tavakkalab olinglar. Olib keling. Shu yoqqa bir bosh. Mana shu yerdan bo'lsa. Olib kel, olib kel. Qimirlab qolganlarni ham. Ana o'zim qarang, bu yoqqa qarang. Hozir do'stim, mana o'zim Ha, hech kim bizni suymaydi. Azim kelin. Toshkentda ko'raman, bu yerda ko'raman. Naki, Safar. Yaxshi, yo'lda bersin, yaxshi baraka. Olib turaman. Usta bir o'zingizga. Ishim ko'p tushadi baribir. Assalomu alaykum. Bobur aka. Ha, bundan telefon. Kerak, mana yerda. Nima sizni odam tanlaydi, men qarang, hammani keladi, keladi. Olqon, mayli bu yoqqa. Bir yana keldim, bir yana. Ya assalomu alaykum, zo'r yaxshilar. Sen o'shda mana yerda? Shu yerda. Eshonbo aytgan ketgandirda. Eshonbo. Loqon Eshonbo. Qo'y, to'g'ri. Kerak, mana yerda uka. Bo'ldi yerda. Mana yerda qo'y. Zapravchilar kasrlarini aytib oladimi? Tajuddin. Assalomu alaykum. Ya zo'rmasdan. Xudo zo'rmasdan. O'rlak aka, assalomu alaykum akajon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bugun числоmiz 22 may 2026. Ochilish marosimi endi, ha? Xudo xolasa. Bunda materialimiz qurilishlarga nimalar bor? Hammasi bordan, ha? Ha, ro'zg'orga kerak hamma narsa bor. Qurilish Endi qo'ldan qiladigan- kelgancha, ha. Yog'och, shifer degan narsalar ham endi Endi xudo xolasa bor. Nasib Niyat bor, ha? Ha, niyat bor. Yaqin kunlarda bo'ladi ular ham. Nasib ertandan ish boshlansin. Ha, nasibsa. Xudo Rahmat. xolasa. O'zingiz o'tirasiz, O'rul aka degan akam shu. Akajon, ishingiz omad. Ha, mayli. Salomat. Rahmat, Rahmat. Xizmatdan charchamang. Rahmat. Arzonlar O'rul aka nomiga ochilgan Universal Stroy. Buni beraman deb O'rgansang yaxshi. Baxtiyar, qo'shma ularda. O'tir, olib kelaman, olib kelaman. Ha, bu so'xiga. Ha, so'xiga bir talka osh beringlar qo'noqqa. Mana bunga. Osh qalampirga beraverin. Beraveringlar, mana qarang, osh yeyishini yeganda yeyapti. Sen soat 4dan beri osh yeyapsan, biz bir kilo yeyapmiz. Beradi ikkalangizga. Yaxshimi? Kallang joyiga keldimi? Narsa Ichmasa kerak u. Bu ko'cha boshi bilmayman. Baxtiyor aka. Salomatlik bo'lsin. Mana shu qurilgan imoratlar Alloh barakasini bersin. Uyur odamlar kelib Alloh barakasini berib, hamma salomatlik bo'lsin. Allohu akbar. Savdasini barakasini bersin. Mana siz bunday voy. Mana bular akam oladi. Siz bir ikki Yana bitta aytaman, mazani qochiraman. Homila taksida qoldimi? Bir tomonga stol. Treyga like bosamiz. Endi Tepadagi aylar. U S. Ural Universal Strike. Aksiyalar qachon bo'ladi endi? Aksiyalar, xudo xohlasa, ertadan boshlanadi. 5 dan 15 gacha. Faqat Siroj Studiyaga like bosganlar kelsin, bemalol xizmatda bizlar. Rahmat aka. Rahmat. Qarang, qarang, bittasi. Ikki ozgina tilaklar ochilish marosimiga. O'ral ukamiz ochilish marosimini qilyapti ekan, ishini rivojini bersin. Shunday bo'lsin. Barakasini bersin. Bundan ham katta katta Bundan ham katta katta ishlar qilasin. supermarketlar quraversin. Shunday bo'lsin. Omadini bersin. Gullab bosib. Savdosini bersin, samini bersin. Barakasini bersin. Boshlangan. Ha, rahmat aka, keling qa. Ha, Siroj Studiya. Assalomu alaykum. Yaxshi. Yaxshi. Assalomu alaykum. Bir olsang to'g'ri to'g'ri. Yaxshi. Ha, do'kon qo'lla bo'lsin. Yaxshilab tushir. Qamashidan, aktivlardan yaxshi o'zimizni brachkamiz. Layk borsa, kommentariyasini ko'rsatsa, bemalol arzon qilib beradi. Bu kishi Baxt akamiz, yaxshi hadoy matar usta. Любой ishi bo'lsa, bemalol Baxt akani ko'rsatib, anaqa layk bosilgan bo'lsa, podpiska bo'lgan bo'lsa, bemalol yarmini 50-50 qilib beradi matar. Shunday. Rahmat. Qo'shnimiz Husnixon ham do'kon ochibdi. Shu do'konlari barakali bo'lsin. Davomiylik bo'lsin. Nima deymiz? Klientlari uzilmay yotsin. Hamisha ishlariga omad, savdolariga baraka. Hamisha ishlashi to'la pul bo'lsin, dumo ochiq bo'lsin. Buni bunaqasi amalga sotilmaydi. Zo'rmisiz? Yaxshimisiz? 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 Ajoyib bo'psizlarmi? Ajoyib. Молодец, молодец. Hayırlı baraka joylar bo'lsin. Alloh. Siroj studiya. Assalomu alaykum. Qalay aka? Yaxshi. Yaxshi. Hozir olib qo'yaman. Mana shuni yaxshilab o'tiribdi. Osh bermami, bo'ladimi? O'zi bitta vaqtda qaytarib berdi. Bular bitta vaqtda. Mana shu. Bir yarim soatdan beri az bilagiramiz. Hozir qarshida kutuvdim. Narsa o'zing ketib qolmading, mana buni. Nasibsa bundan ham katta supermarketlar ochib yursin. Ishini rivojini bersin. Omad tilaymiz. Bosaversin. Shu tepadagi gapga qo'shilamiz. Bundan ham katta supermarketlar zo'r. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على الجبل لرأيته خاشعا متصديا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس سلام المؤمنين المحيي العظيم. Musa xosatan o'tganlarimizga ixlosdan shoista jannat eylagin. Parvardigor amr bilan qabrlarni munavvar, muazzam, muazzam. Robbiy Parvardigor elimizni yurtimizni tinch osoyishta eylagin. Yurtimizda xonadonlarimizga fayzi barakat bergin. Bu manzil makonlarning fayzi barakatli bizlarga, xalqqa manfaatli qilgin. Allohim Parvardigor ya Robbiy bu ochgan ukamizni xalqqa ilga xizmat qilib savoblardan bahramand eylab, Allohim o'zi so'raganlarni, tilaganlarni, talab qilganlarni ziyodasi bilan bersin. Allohumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bob, bugun birinchi tovarni siz oldingizmi? Nima oldingiz ko'rsatib qo'ying. Qo'lim yengil mana. Shlanka qaychi. Birinchisi, ha? Ha, birinchisi. Endi bonusmi yo pulini berasizmi endi? Bonus deyapti-ku. Bonus deyapti, mana birinchisi bonus. Yo'q. Qo'l chiqmaysan bu. Voy bering. Eshonboga birinchisi bonus ketdi. Eshonboga harakat. Qo'l chiqmasin Eshonboga. Endi ketdingiz bu aylanib. Bu hurmatli tomoshabinlar, tepagi holat. Assalomu alaykum ustoz. Bir qisqacha ma'lumot bering. Tepa nima endi tepa? Tepada polni Chiroq. ularga kerakli bo'lgan. Bolgarka, drel hammasi. Hammasi bari ustalarga aytaman, kelsin mana shu xarid qilsin. Orolni mahsulotlariga gap yo'q. Zamonaviy, hammasi zamonaviy narsa. Hozir dush holatda ham bor kerakli narsalar. Xullas, Hamma narsa bor ekan, mana bemalol kelib turib olishlaringiz mumkin. Tavsiya qilaman. Hamma narsani bir joyda olasiz. O'zim ustozim taniganlar bo'lsa. Hozir shunda Akmal aka, assalomu alaykum aka. Qanday zo'r? Ma'qul bo'ldimi magazin? Sog'lig'ing zo'rmi? Молодец, yaxshi bo'ldi. Zo'r do'kon ochib to'g'ri. Zo'r. Hozir bu ustalarga kerakli сварка lar ham bor aka. Ha. Endi tanishtirishdan maqsad bu yangi ochilgan Orol universal stroy materiallar deganda, mana sizga bitta oddiy sho'rparez olsangiz 75 mingga sizga qo'shib beriladi mana bitta отвёртка, насадка komplekt. Bu IPA firmaniki, ERA deyiladi. Yo'q, buni xohlamayman deganlarga xohlasa mana Lit firmaniki bu. Oddiy mana bittagina drill oladigan bo'lsangiz, Bu kabellimi bu? Chiqmadi, kabelli, mana biz kabellarni ko'rsatamiz. Mana buni oladigan bo'lsangiz, sizga mana buncha komplekt набор qo'shib beriladi. Bu ham oddiy. 450 ming so'm, Siraj studiyadan keladigan bo'lsa 390 ming qilib beramiz. Mana. Aksiyalar boshlandi. Aksiya boshlandi. Qamdorlar Yo'q deydiganlarga mana yana ham yangi eng qiziq trendda bo'ladigan mana bu Polvon firmaniki. Ha, bu ham xuddi shunday sho'rparizlar bor. Agar buni oladiganga mana ishlashi zo'r. Qarang. Ursangiz ham ishlayveradi. Suvga solsangiz ham ishlayveradi. Ha, buni oladiganga o'zi xohlaganda, xohlasa кусачка, xohlasa tishlovgich, xohlasa отвёртка, xohlasa bu, xohlasa metr, xohlasa bolg'a, kuvol, bolta hammasini qo'shib beramiz. Kelishilgan holatga ketaveradi. Bu yog'i kelishilgan holatda. Faqat 20 maydan boshlangan 29 maygacha aksiya bo'ladi. Bugun ochilish marosimi Ural Universal Stroyda hamma narsa arzon. Kelaversin. Faqat sifatli. Sira studiya deb kelganlar uchun yana ham 15% скидка si bor. Rahmat akamlar. Rahmat. Kelishtirib beramiz. Salomat bo'ling. Nima Akamiz kerak? taniganlar bo'lsa firmalarni tanishtirib o'tib ketyapti. Akamiz o'zlari shu yerda bo'ladi. Bu akamizni onasi. Xolajon, magazinda qulluq bo'lsin. Rahmat sizga. Oldingi magazin yopildi endi, ha? Xudovando elga xizmat qilayotgan magazinimiz. Mana bu yoqda lyustralarimiz bor. Har xil. Rahmat. Hech qachon charchamadim. Rahmat. Mana Rahmat. Ariston izlaganlarga Ariston, mana qo'l yuvadigan Hozir rakovina o'zi universal dush kelibdi. Qancha ekan narxi? Tanishtirib. Bu universal Necha pul taxminan? dushimizning narxi Hurmatli tomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, Stroy hozirgi kunda ochildi. O'ral akam ishiga omad tilaymiz. Bugun Qashqadaryo Qamashda yangi va qurilish mollari, kimda kim ustalarimizga qurilish nima kerak bo'lsa, uy jihozlari hammasi shu akamiz bor. Akajon, magazin qanday? Magazin zo'r. Izlagan hamma narsa mana shu yerda topsa bo'lar ekan. Hozir endi sement, hamma narsa gipsagardon ustalar uchun bemalol uyga keladi. Hamma narsani mana shu yerdan kelib turib, xarid qilib topsa bo'ladi. Hozirgi kunda kamchilik ko'p. Bugun 22 may 2026 yilimiz. Hurmatli tomoshabinlar, hammaga omad tilaymiz. O'ral akamiz ishiga omad. Videoni maza ko'rib turganlar bo'lsa, layklarni bosib, kommentariyga o'z fikrlaringizni yozing. Qamashiga omad tilaymiz. Omad hammaga.